Assalomu alaykum. Pavloniy sozlari ana Pavloniylarimizni urug'lari tayyor. Pavloniy urug' so'raganlar bizga murojaat qilaverasizlar 91 674 0505. Bu urug'larimiz уже pishib yetilgan hammasi. Bitta qutisida bir 200 ga yaqin urug' bor. Hozirlarga urug'ni qanaqa bo'lishligini ochib ko'rsatib beramiz. Bu urug' yetilganda shunaqa holatda su yorilib qoladi mana. Shuni ko'rsalaring ochiq turadi. Lekin bu urug'lari juda ham yengil bo'ladi bu. Mana hozir ochib ko'ramiz. Mana urug'lar qurib tayyor, ekishga tayyor bo'lib qurib qolgan. Ikkisidan oshiq ko'chat qilsa bo'ladi undan bittasidan. Bitta qutisidan. Urug' Pavloniy Idlis qalamcha ko'chatlari bizda sotuvda bor hammasida. Shu Telegramdan yozsalaring ham bo'laveradi 91 674 0505ga. Buni yaxshilab tozalab olamiz. Buni ekish jarayonlarini ham ko'rsatib beramiz hozircha. Urug'ni qanaqa bo'lishligini ko'pchilik so'rayapti. Urug'i bormi, qanaqa holatda bo'ladi, nech bo'ldi deb so'rashadi. O'shalarga mana urug' juda ham kichkina bo'ladi. Sizlarga yaqinroqdan ko'rsatib beramiz. Shunaqa qutichalasida bo'ladi. Hozir biz uzib oldik bularni. Sababi уже sotuvga bular tayyor emas. Mana bunaqa holatda bo'ladi bular. Rasmga qo'yganmiz. Bizda Pavloniy urug'lari birinchi marta bo'lyapti.